Короче, anavi trenddagi o'yin boru, o'shandan o'ynaymiz. Ha, qarang tur. Qiz topib berasan, qiz topib berasan и qiz topib berasan gaplashishga. 10 ta shapaloq, 10 ta shapaloq, 10 ta shapaloq. Bo'ldimi? Sen mana buni yeyman. Bo'ldi, mana shuni yeyman. To'xta, man birinchi yo'q, qo'lni ochchi. 10 ta shapaloq. Save. Save. Давай. Ha, save. Save. O'zan deymanda. Qancha? Qancha tanlading? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Save, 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 save. 10 ta shapaloq. Voy. Qiz topib berasan. Ha, Save. yana. Qiz topib berasan. Save 100%. 100%. Save. Save, save. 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 Bittasida. Mana shu. Yebsan, save. Yutdim. 10 ta shapaloq. Agar qo'lingni qilib qila olasizing, qarang. Bo'ldi. Voy! Bo'ldi, video kerak, o'chiraman, qoch. Azizlarim, ana. Ты похоронил, полюбив тебя, понял, что не любил. Никогда никого до тебя. Xullas, mana shu videoga hozir Abdulaziz jazolaymiz, kelyapti уже. Man uni aldab chaqirdim. Keyin senga zo'r syurprizim bor dedi. Senga zo'r syurprizim bor, ko'zingni yumib yurgin. Ko'rdim. Да. Ha? Ha? Ha, okey. Chipsmi? Chipsmi syurpriz? Qornim to'qmadi. И? San И? san hali qizlar bilan raqsga tushadigan bo'ldingmi? Qaysi valis kim aytyapsan? E, postingni Ha, qo'yding-ku. Sardor aytyapsanmi? E, Sardor, Sardor emas u, Kim u? sansan. Man San emasman. Eshit. Yo'q, man emasman. Sen eshitmading. San menga Shapaloq yeysan hozir. Voy, san menga qo'l ko'taryapsanmi? Opangga. Ha? Ye. Yo, sen qizlar bilan hali shapaloq. Voy. To'xta, to'xta, to'g'ri aytaymi? Ha. Qizlar bilan emas, to'xtab tur. Ha, ayolmi? Yo'q, Ha? ayol emas. Nima? U Ha. o'rtog'im u. U o'g'il bola o'rtog'im. U Tailandga olib yer. Bu yoqqa kelsan. Sen bu yoqqa deyapman, ne qochyapsan? Bu yoqqa. Nima? Mana yashashim kerakmi? Bu yoqqa. Ha? Yashamoqchimisan? Shapaloq. Sen yashamoqchimisan Ha. hali, ha? Yo, bo'ldi, kechorim ke. Normallik? Yashaysanmi? Normallik? Yo, yashaysanmi? Bo'ldi, всё, qoch. Sen hali yashamoqchimisan? O'g'ilinglar. Yashaysanmi? Ha, yashayman. Yasha, yasha bu yoqqa. Bu yoqqa dedim. Sen hali yashat ko'chaga chiqma bu yoqqa, qizlarga sharmandangni chiqaraman. Sen hali yashamoqchimisan? Sharmandam chiqasizlar? Shu qizlar oldiga chiqaman hozir. Keling. Yo'q, Assalomu alaykum. Azizlarim. Bo'ldi.